Assalomu alaykum. Nissan elektromobili sotiladi. 2021 yil ishlab chiqarilgan yangi avtosalondan sotilyapti. Narxi 18500 dollar aytilyapti. Bez rastamoshka narxi aytilyapti hozir. Xo'p, buni bitta zaryadkasi 338 kilometrga yetar ekan. Tez quvvatlagich bilan 45 daqiqada zaryad to'ladi. Ya'ni 3 faza bilan 45 daqiqada zaryadlasa bo'ladi yoki 220 volt bilan 8 soatda to'lar ekan zaryadi. Murojaat uchun telefon raqami 99 kod bilan 877 94 83.